Bugün 18 Mart günü Toshkent Qashqadaryo ve Toshkent Samarkand yo'nalishida talabalarga bepul transport xizmati ko'rsatildi. Viloyat hokimliklari tashabbusi bilan tashkil qilingan avtokarvonlarda minglab talabalar o'z manzillari tomon yo'l olishdi. Qashqadaryo viloyati hokimligi, Yoshlar ittifoqi, transport boshqarmasi hamda bir qator tashkilotlar bilan hamkorlikda tashkil qilingan ushbu tadbirda koronavirusga qarshi tezkor chora-tadbirlar ko'rish maqsadida Toshkent shahri va Toshkent viloyatida o'qiyotgan qashqadaryolik talabalar uyiga bepul olib ketildi. Talabalar shaharchasidan 152 yaqin yengil avtomobil, 20 ga yaqin avtobus, 4 ta mikroavtobusda 1000 nafarga yaqin talabalar o'z manzillariga kuzatildi. Bizani kirakashlarimiz, noqonuniy kirakashlarimiz yo'l kira haqqini ko'tarib, talabalarning e'tiroziga sabab bo'lganligi sababli o'zimizdan transport boshqarmasi, Qashqadaryo viloyat hokimligi birgalikda shu aksiyani biza ko'ngillilar aksiyasini ishlab chiqdik va hozirgi kunda 22 ta avtobus, 150 dan oshiq yengil avtomobil, 4 ta mikroavtobus Qashqadaryoga yo'l oladi. Bular har bir tumanga alohida bo'lib taqsimlangan. Buni bizani dan xodimlarimizni nazorati ostida bizani viloyatimizga yetib boradi. Viloyatimizdan yana ularning tumanlariga ham bizani o'zimizni nazoratimiz ostida tumanlariga yetkazamiz. Bu aksiya uchun o'tkazish uchun byudjetdan qancha mablag' ajratilgan? Byudjetdan mablag' ajratilmagan. Sabab bular hammasi ko'ngilli. Transport boshqarmasiga qarashli o'zimizni xodimlarni 20 nafar xodimimiz o'zini shaxsiy avtomobili bilan. Qolaversa, viloyat hokimini o'zlarini tashabbuslari bilan viloyat korxonalar rahbarlarini xizmat mashinalari. Qolaversa, bizani o'zimizni tashkilot shu tashuvchi tashkilotlarimizni homiyligi asosida tashkil qilingan avtomobillar, avtobuslar qancha talaba jo'natilmoqda hozir? Hozir bizning rejamiz bo'yicha 1000 dan oshiq talaba Qashqadaryoga o'z uyiga yetkaziladi mana shu aksiyada. Hozir elga o'zimizda studentlarimizga xizmat qilishga kelganman. Bepul olib ketamiz. Bepul xizmat qilamiz. Nasib bo'lsa, hozir yo'lga chiqamiz. Bu faqat bir kun davom etadimi? Yoki ertaga ham olib ketish mumkinmi? Balki bir oy bo'lsa ham qatlashamiz. Bu aksiyani bo'yotganini men kecha internet orqali bildim. Internetda mana shunaqa yozishdi, mutlaqo bepul deb yozishdi. Shuni aniqlashtirish uchun kecha telefon qilib so'radim. Telefon qilsam, haqiqatan ham 100% tekin ekan. Shu shunaqa qilib keldik, bu nimaga qo'shildik? Biz xursandmiz. Bundan oldin ham ko'p avtobuslar ketishdi-da, ularga ulgura olmay qoldingizmi? Yo'q, to'g'ri, taksilarning ham narxi qimmatlashib ketdi. 200 ming bo'ldi, mana kecha 150 ming, 180 ming bo'lib ketdi. To, u ham bitta sabab, o'shaning uchun ham ketmoqchi emasdim. I, shuning poyezdda ketmoqchi edim, qarasam bu chiqib qoldi, yaxshi variant. Qulay, tekin, talabalarga yaxshi. Men har xil shov-shuvlarni, vahimalarni eshitib, qo'rqib bolamni olib ketaman deb keldim. Kelsam, mana bunaqangi hokimlar, o'sha rahbariyatlar tomonidan ajratilgan avtobuslarni ko'rib xursand bo'lib ketdik. Kecha qo'rqib ketgan biz bitta odamga 180 ming, 200 ming pullarni eshitib cho'chib ketdik. Maylim bolam deb olib ketaman, har xil shov-shuvlar, koronaviruslardan qo'rqib bolamni o'zim himoya qilib ketishga keldim. Shunchalik insonlarni himoya qilgan insonlar kam bo'lmasin, shunaqa odamlar saf ko'paysin deymiz. Mana tashabbusda bizlar ham ishtirok etyapmiz. Mana bizlar korxonamiz ham shu tadbirga qatnashib, mana avtobusimizni nima qilishdi, berishdi, talabalarni bepul viloyatimizga. Men Sharsabz kitob yakkabog' nimasini oldim talabalarni. Shularni uylariga xavfsiz eson-omon yetib qo'yishga harakat qilamiz. Kecha avtobuslar karvoni bilan birga keldik. Kecha kechga kelib, mana shu yerga damda olib, ana hokimiyat tomonidan hamma sharoitlar qilib berilgan bizaga. Yotoqxona, turar joy hammasi nima bo'ldi? Yoqilg'ilar, hech qanday problema bo'lmagan yo'llarda ham hech qanday nima yo'q. Hozir 25 ta talaba olib ketyapman.
talabalarni manziliga xavfsiz, sog'lom yetkazish maqsadida deb o'ylab turibdi tashabbus. Buni ijtimoiy tarmoq Telegram kanallaridan o'qidik, ko'rdik. Shu o'zimiz hissamizni qo'shaylik deb shu tashabbusga qatnashib ishtirok etyapmiz. Nasib bo'lsa mana bu jarayon boshlan, avtobuslar ketdi, endi yengil mashinalarga navbat keldi, yengillar boshi. O'zimizni mashinalarda, shaxsiy mashinalarda o'zimizni tashabbus bilan shu xayriya ishga qo'shilish niyatida keldik. Bu aksiyaga qanday qo'shilgansiz? Kimga murojaat qilish haqida ham gapirib bersangiz. Bu aksiyaga qo'shilgan sababimiz Telegram tarmoqlarida ko'rdik, o'qidik, keyin o'sha yerdan nomer yozilgan ekan, o'sha telefon raqami shunday raqamga chiqib, gaplashib, ishtirok etishimizni bildirdik. Manzilni aytishdi, kecha kechasi yetib keldik, bugun ertalab mana aytilgan joyga kelib, Toshkent shahrida mana o'sha yerda ishtirok etyapmiz. Demak, bu aksiyaga sizni hech kim jalb qilmagan, siz o'zingiz tashabbusingiz bilan qatnashmoqdasiz. Xuddi shunday, o'zimni xohishim bilan, o'zimni niyatim bilan shaxsiy, hech kim majburlagani yo'q, hech kim iltimos ham qilgani yo'q, o'zimiz qatnashyapmiz. Samarqand viloyat hokimligi tomonidan esa 6 ta avtobus va 70 ta yengil avtomobil karvoni tashkil qilindi. 300 nafarga yaqin talaba bepul o'z manzillariga kuzatildi. Bugun mana talabalarimizga uylariga ketishlari uchun shart-sharoit yaratish maqsadida viloyat hokimligi tomonidan 6 dona avtobus va 70 dona yo'lovchi tashishga mo'ljallangan yengil avtomobillar biriktirilgan. Bugun kun davomida 6 ta avtobusimiz ketma-ketlikda Samarqand shahriga yo'l oladi. Shu jumladan hozir 1-2 avtobusimiz ketish jarayonida. Talabalarga viloyat hokimligining tashabbusi bilan Samarqand viloyat transport boshqarmasi hamkorligida 6 dona avtobus Toshkent shahrida tahsil oladigan talabalarimizni uylariga eltib qo'yishlari uchun bepul hokimlik homiyligi yordamida amalga oshirilmoqda. Yengil avtomobil mashinalari ham Toshkent shahridan Samarqand shahriga yo'l oladigan talabalar uchun mo'ljallangan. Hozir bitta avtobusimiz to'ldi. 50 4 kishi. İkincisi endi jarayonda. Hozirgi kunda Samarqand shahriga, Samarqand viloyatiga tashrif buyurgan mehmonlarimizga, Samarqand viloyat aholisiga xizmat ko'rsatish uchun zamonaviy avtobuslar xizmat ko'rsatmoqda. Men Toshkent temir yo'l muhandislari institutining talabasiman. Ayni paytda 4-chi kursda o'qiyman. Bugun 18 mart kuni Samarqand viloyat hokimligi tomonidan avtobuslar qatnovi yo'lga qo'yilibdi Toshkent-Samarqand yo'nalishi bo'yicha. Buni xursandmiz. Hozir keldim, avtovokzalga kirib, tekin bilet olib, hozir ketishga tayyor turibman. 10-15 ta jo'naysizlar-da. Hozir kutib turibmiz endi ketishimizni. 16 kuni adashmasam, Toshkent temir yo'l muhandislari institutida hamma viloyatga, vodiydan tashqari hamma viloyatga avtobuslar qatnovi tekin avtobuslar qatnovi yo'lga qo'yildi. Endi undan men keta olmadim, chunki ishlarim bor edi. Hozir ketishga nima qilib sharoit tug'ildi. Samarqandga ketish jarayonida bizga yangi yaxshi bir sharoitlar yaratilib berildi. Bu uchun o'sha maxsus mutasaddi tashkilotlarga rahmat aytamiz. Hozircha hammasi yaxshi, alo kayfiyat, bayramona kayfiyat, hech qanday bir vahima yoki bir boshqa bir ortiqcha narsalar yo'q. Hammasi joyida. Katukan rahmat. Men Jahon tillari universiteti talabasiman. Shu Samarqandga tekin avtobuslar joriy qilinibdi. Hamma mutasaddilarga rahmat. Shunaqa talabalar uchun, shunday yengilliklar yaratganingiz uchun viloyat hokimiga rahmat.